Assalomu alaykum do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, biz Toshkentdan Samarqandga yetib keldik. Videoni Samarqandning ko'rki bo'lgan Registon maydonidan boshlashga qaror qildik. Sizlarni ko'p kuttirmasdan turib, Aziz aka bilan tanishib chiqishni boshlaymiz. Qani ketdik. Aziz aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Charchamayapsiz. O'zingiz haqingizda, qurilishingiz haqida, necha yillik tajribaga ega ligingiz haqida kuzatuvchilarimiz bilan bo'lishsangiz zo'r bo'lardi. Men Aziz Farmanov. 7 yillik tajribaga ega quruvchiman. Asl Samarqanddanman. Samarqandda shu yerda ko'p qurilish qilganmiz biz. O'sha Samarqanddagi ko'p obyektimiz bor bu yerda. Qurilish qilamiz hozir ham. Shuning uchun sizlarni bir Samarqandga taklif qilib, rahmat. Taklif qilib qurilishlarni ko'ramiz, aylanamiz. Bir kuzatuvchilarimizga bir ajoyib bir ma'lumotlar beramiz degan maqsadda keldik Samarqandga. Hozir ishda endi bu yerga chaqirgan sababi bu Registon maydoni bu yer. Bir bizlarda bir Samarqand tarixi bu. Samarqand tarixi shu yerdan boshlangan desa ham bo'ladi. Registon maydonidan desa ham bo'ladi. Bizlarda bu Samarqandimiz tarixi bu. Shuning uchun sizlarni bir Registonga olib kelib ko'rsatib, ish shu yerdan boshlaylik deb olib kelib ko'rsatdik. Rahmat. Unday bo'lsa, qurilishdan boshlab qolganimiz yaxshi, o'tib, bosib. Aka, qurilishga olib borsangiz, kuzatuvchilarimizga ham qiziq, kuttirmasdan boshlab qolganimiz yaxshi. Qani ketdik. Qurilishlarni bir ko'rib, aylanib chiqamiz hammasini bir. Aziz aka, bilamiz, Samarqandda juda ham ko'p qurilish qilgansiz, ko'p obyektlarni muvaffaqiyatli topshirgansiz. Hozir jarayonni birinchi qaysi obyektingizdan boshlaymiz? Kuzatuvchilarimiz ham eshitdi. Hozir mana bu Chaynida 700 xonadonli katta obyektimiz bor. Zo'r. Hop. O'shanda hozir ishlar ketyapti, unda ham. Keyin shaharda Sartepo tomonda obyektimiz bor. Hammasini birma-bir ko'rsataman. Bo'ldi-da aka. Ko'p gapirgandan ko'ra bir marta ko'rgan yaxshi-ku. Zo'r. Ketdik bo'lmasam aka. Hop, Aziz aka, qayerga keldik? Samirjon, bu yerda mana bu qurilishimiz. Oho, ancha bitib qoldi qurilish ama. Buni ancha ko'tardik. Qachon topshirasiz aka buni? Qachonga topshiriladi? Buni xohlasa 2027 ni o'sha boshiga topshiramiz. 2027 ni boshiga topshiramiz. Bu yer ham katta kompleks. 10 ta dom. Nechta blokdan iborat aka bu? 10 ta blokdan iborat bu yerda. 700 ta xonadon bor. 700 ta xonadon, oho, zo'r-ku. 2027-yilda topshiramiz deb. 27 ni boshiga topshiramiz, xudo xohlasa. Ko'rinishidan juda sifatli mahsulotlardan, sifatli materiallardan ishlatiladigan. Bizda sifatli mahsulot ishlatilmaydi, Samir. Biz ham o'zimiz sohaga, uy sohasiga aralashganimizda tushunib qoldik, yaxshi yomonni qanaqa nima. Ketdik ichkariga kirib bir aylanib, tomosha qilamiz. Shuning uchun bu to'g'rida sotuv bo'limi? Bu yerda sotuv ofisimiz. Xodimlarimiz shu yerda ishlaydi. Xo'p, Aziz aka, bu qurilish nomi nima? Atrofida nimalar bor? Lokatsiyasi qulayligi qanaqa? Bu loyiham minor loyihasi. Minor loyihasida lokatsiyasi birinchi o'rinda masjid yaqin. Maktablar yaqin, atrofida juda ko'p maktab bor. Buni lokatsiyasi ko'chaning ustida joylashgan, yo'lning ustida. Birinchi liniyada zo'r. Birinchi liniya desak bo'ladi. Men o'zi qurilishda, masalan, dom qurmoqchi bo'lsak, masalan, ayni lokatsiyasini tanlashda, lokatsiyasi shaharning markazidan ham bo'lmaydi, ayni bir shahardan chekka joyda ham bo'lmaydi-da. O'sha shaharda nima deydi, bir o'rta miyona deydi-ku, o'rta miyona qismidan lokatsiya tanlaymiz biz asosan. Bu ayni nima deydi, bu ayni rasxodlarni, mana bu kvadratiga, masalan, sotilishiga, bu narxiga ham juda ta'sir qiladi lokatsiya hamda qurilishda. O'shaning uchun bir ayni o'rta lokatsiyasini tanlaymiz. Ayni xalq uchun ham, mijozlarimiz uchun ham kelmayapti to'g'ri. Yaxshi aytasiz. Men olishim mumkin. Markazdan so'rchi olib qilishimiz mumkin, lekin ertaga uni sotuvda kvadrat metr narxi qimmatga chiqib ketib qoladi. Tushuntirmoqchiman. Bo'ldi, ketdi, aytaylik. Qaysi joydan boshlaylik? Bir boshdan a? Bo'ldi. Chaqqo o'zgaradi, kesib to'g'ri olib ketasiz gapingiz. Ayni lokatsiyaga bormi? Ayni lokatsiyaga juda ko'p narsa bog'liqda, endi baribir lokatsiya qimmatroq joyda bo'ladigan bo'lsa, u xonadonni har bir kvadratiga, narxiga juda katta ta'sir qiladi.
mijozlarimiz uchun ham bu salgina to'g'risi bozorda lokatsiya sentrda bo'lgandan keyin narxiga juda ta'sir qiladi bu. Qimmatroq chiqadi ya'ni. Men ayni shu nima deydi, o'rta miyoni lokatsiyadan tanlayman qurilishda. Zo'r. Ayni bozorga ham yaxshi bo'lish uchun, bozorga kirib borish uchun ham juda yaxshi. Qulay bo'lishi uchun. Ha. Ayni Toshkentda ham nima deydi? Ayni shaharda markazidan emas, qimmat joydan emas, o'rta miyona joydan joy tanlaganmiz. Kislorod parkda. Kislorod park obyektimiz ham xuddi shunaqa. Kislorod park loyihamiz ham shaharda bir chekkasida ham emas, ayni o'rtasida ham emas, o'rta miyonada shaharga juda yaqin desak ham bo'ladi. O'sha Yunusoboddagi Mega Planetgacha 5 minutlik yo'lda, metroga ham yaqin. O'zingiz ham bir olib borib ko'rsataman, xudo xolasa, nasib bo'lsa. Yana ekskursiya joylarni ham. Uni ham ko'rsataman. Boshqa obyektlarimiz ham xuddi shunday. Ayni shaharda markazidan emas, shahardan chekka joyda ham emas, o'rta miyona lokatsiyada. Qolgan obyektlarimiz ham xuddi shunday. Bu aynan aytyapman-ku, bu narxga juda katta ta'sir qiladi. Bozorga, mijozlarimiz uchun ham bu ancha qulay, noqulay sharoitlarni tashkil qiladi bu. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib turganingizdek, qurilishni yaxshi tushunadigan odam qurilishchi sifatini, ishlatadigan mahsulotlarning sifatini tushuna oladi. Biz o'zimiz sohada yurganimizdan keyin ham ancha o'zim ham o'rganib qoldim. Aziz aka, tayyor bo'lgan xonadon bormi topshirganingizda? Uni ham bir ko'rsak, xalqimizga ham qiziq ko'rsak. Ularni ham olib borib ko'rsataman. Hali bu yerda hozir ishimiz bo'lgani uchun bitta ikkita kam ko'rsatib ko'rib ketamiz deb birinchi bu yerga keldik. To'g'risi. Ikkinchi lokatsiyamiz qayerga bo'ladi endi? Qayerga Bu boramiz? shaharda bu ham yaxshi joyda. Aha. Uni ham olib borib ko'rsataman. Bu yerda asosan nima deydi? Biz qurilishga bir qurilish materialini sifatsiz narsa ishlatmaymiz. Aha. Bu yerda hamma narsa sifatli. O'zingiz ko'rib turibsiz. Har bitta masalan qurilish tushungan odam tushunadi juda yaxshi. Bo'lmasa ketdik. Boshqa ishlar ko'ramiz, Samirjon. Ketdik. Xo'p, Aziz aka, qayerga olib keldingiz bizani? Biz hozir Samirjon Sartepaga keldik. Bu Sartepadagi obyektimiz. Bu yerda ham 3 ta blok bor. Nechta xonadon? Hammasi bu yerda 350 ta xonadon bor. Topshirilgan-a o'zi? Bu yaqinda qurib bitkazganmiz bu obyektni. Hozir ichkariga kirib yana ko'rsataman. Hozir ish jarayonini sizga. Yana boshlaganimiz bor, ha. Kurashni davom etaylik. Bundayda Samirjon, masalan, bitta obyekt qilayotgan bo'lsak ham, shu mijozlarimiz uchun tezroq qurib bitkazib, ertaroq ko'chib kiradigan qilib sharoit qilib ta'minlashga harakat qilamiz, to'g'ri. Zo'r. Bu lokatsiyasi qanaqa? Qulayligi, atrofi nimalar bor bu atrofda? Bu Sartepa, men o'sha aytdim-ku, juda qadrli bu. Shu yerda o'zim katta bo'lganman, shu yerda tug'ilib, desa ham bo'ladi, Samarqandda. Shu yerda o'qiganmiz. Bu yerda lokatsiya endi yaxshi bo'lgani uchun qurilish qilganmiz bu yerda, to'g'risi. Bu yerda maktab yaqin, bog'cha yaqin, asosiysi yana masjidga yaqin. Zo'r. Mijozlarimiz uchun ancha qulay joyda joylashgan bu yer. Shunday bo'lsa Bu yer ham xuddi shunday, shaharning ayni qoq markazi emas, shaharning chekkasi ham emas. O'rta miyonada, o'rta miyonada xalq uchun juda qulay bu yer. Yashashga ham, bu yerda infratuzilmasi ham, sharoiti ham, bozor desangiz bozor bor, kompleks desangiz kompleks bor. Hamma qulaylik bor-da bu yerda. Sartepada yashagan odam juda yaxshi biladi. Sartepa, hozirgi vaqtda bu yerda Sartepada joylashganmiz. Sartepa nomlagansiz ushbu qurilishni. Toshkentdagi o'sha Kislorod park majmuasi nima uchun bunaqa nomladingiz? Kislorod park majmuasi. Kislorod park deb qo'yishimiz sababi shahardan juda ham masalan chekkada emas, o'rtasida ham emas, lekin o'rta miyona joylashgan, lokatsiyada joylashgan bu bir. Atrofida juda ko'p daraxt bor. Yozda ham salqin bo'ladi. U yerda bir borib ko'rsangiz, olib borib ko'rsataman. Havo toza. Toshkent shahardan ham havosi 2-3 gradus farq qiladi yoqda. O'sha Yunusobod Mega Planetda ozgina yurganda 5 minutda yana aytganimizdek 5 minutga yetib oladi. Havosi juda ham toza. Eng asosiysi, eng muhimi shu hozir. To'g'risida. Shuning uchun nima deb nom berishni o'ylab oxiri Kislorod park deb qandaydir toza havo degan ma'noni bildiradi. Endi Kislorod park deb nom berdi. Zo'r. Bu yerda bir ichini bir aylanib ko'rib chiqaylik. Bu yerdan yo'l boshlasangiz. Hurmatli kuzatuvchilar, kuzatishni davom etaylik. Qiziqlari oldinda. Qani? Samirjon, hozir bu yerda ikkinchi blokda qazishlar ketyapti, katlama ishi. Bu yerda ikkita blokda yana dom tushadi.
buni ham Xudo xohlasa 2 yilda mijozlarimizga topshiramiz. Biz birinchi ishni boshlaymiz, qurilishni, Aha. katlamanni boshlaymiz. Ozgina ko'targandan keyin savdoga chiqarib, sotuvga chiqarib sotamiz keyin. Zo'r. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib turganlaringdek, ushbu qurilishimizning tashqi fasadi o'sha premium berib turibdi. Samarqanddagi premium qurilishlardan bittasi. Ish jarayonlari olib borilyapti ekan bu yerda. Ularsiz davom etsanglar, ichkaridagi xonalarni ham, remontlarini qanaqaligini Bu yerda ham hozir kranlarni olib kelganmiz. Aha, bu yoqda Xudo xohlasa endi proses ketyapti. ha. Bu yerda kran o'zi joylashganda, hozir joyini o'zgartirish uchun kranni buzdik. Endi Xudo xohlasa qulay qilib joylashtirib ishni boshlaymiz endi. Zo'r, gap yo'q. Ana bo'lmasa ichkarilarni aylantirib chiqsangiz aka tanishtirib ketdik. Xo'p aka, tushunishim bo'yicha bu Nijiloy, a? Bu Birinchi etaj. birinchi qavati Nijiloy. Aha. Aytdim-ku, boya ham aytganimdek, bu ham ko'chaning ustida, birinchi liniyada joylashgan. Aha. Birinchi qavatini Nijiloy qilganmiz, magazinlar. Bu yerda ham domimizda fasad ishlari bitgan, ichkarida faqat ishlar qolgan. Podyezdda mayda ishlar qolgan. Mayda ishlar qolgan. Parkovka podolda bormi bu yerda? Bu yerda ham parkovkasi bor podolda. Parkovkasi bor и o'rtada yana yer tagida podzemniy parkovka bor. Bu qurilish qaysi toifasiga kiradi shunda? Komfort, biznes, premium. Endi bu qurilish sifati, lokatsiyasi o'zi premium, to'g'risi, premium. Lekin biz ko'proq premium biznes klassdagi narsani komfort narxida beramiz. Toshkentda ham kislorod park ham xuddi shunday. Lokatsiyasi juda zo'r, birinchi liniyada joylashgan. Uni ham xuddi ko'chaning ustida magazinlari, noturar joy naqalari bor, noturar obyektlari bor, magazinlar bor. U yoqda ham yashash qulay, masalan, infratuzilmasi juda ham zo'r. U ham xuddi nima deydi, premium klassda, biznes klassdagi toifaga kiradi. Kislorod park ham. Lekin biz to'g'risi narxini, komfortni narxida beramiz. Yana uzoq muddatga nima deydi, ham sotilishi yaxshi bo'ladi, ham taklifi ham zo'r. Sovg'alar qo'yilgan ekan. Mijozlarimiz uchun asosan, to'g'risida, asosan mijozlarimiz uchun to'lashga qulay bo'ladi. Qiynalmay to'laydi. Hozirgi kunda endi hamma masalan uy olish, vatan qilish niyati bor. Endi to'g'risi uy, vatan har bir inson uchun juda muhim turadi, muhim urovendagi narsa u. Masalan, hozirgi kunda uy olish ham unchalik qiyin emas. Masalan, ozmi ko'pmi, masalan, daromad qiladigan bo'lsa, insonlar o'sha bugungi kunga kelib daromaddan o'zi ham yashashiga ham bitta uy olib qo'yib, oyma-oy bo'lib to'lasa ham ko'tara oladi, ko'taradi, to'g'ri. Hammani endi hozirgi kunda hamma insonni kissasi ko'taradi-da, to'g'risi. O'sha ozgina bir yig'ib qo'ygan bo'lsa ham, boshlang'ich to'lov bilan, boshlang'ich to'lovsiz ham xarid qilsa bo'ladi. Boshlang'ich to'lovsiz beryapmiz. Aytyapman-ku, o'sha mijozlarimiz uchun qulay bo'lishi uchun bu birinchi maqsadimiz, to'g'risi. Har bir inson masalan uy olmoqchi bo'lsa, uy olsa, masalan, ayni bizning kompaniyadanmi yo boshqa kompaniyadanmi to'lashga menimcha hammaning qobiliyati yetadi-da, to'g'risi. Zo'r. Amirjon, endi bugun hozir nima deydi, qo'ldan kelgancha aylantirib ko'rsatdik. To'g'risi, endi bu hamma obyektimiz emas. Xudo xohlasa, biror kun yana bir Samarqandga mehmon bo'lib kelsangiz, hamma obyektni batafsil ko'rsataman. Qilgan ishlarimizni, Bizda endi bitta qurilish yo'nalishi emas, boshqa bizneslar ham bor. O'sha qolgan bizneslarda ham agar qiziq desangiz, to'g'risi aylantirib ko'rsataman, boshqa qilaman. Masalan, bir kun. Bo'ldi aka, inshaalloh va'da. Meni o'zimga ham qiziq, boshqa loyihalaringiz, boshqa obyektlaringiz, takji kuzatuvchilarimizga ham qiziq. Xo'p, bo'lmasam, Aziz aka, o'sha Kislorod park haqida ko'proq ma'lumotlarni, takliflarni 19 dekabr kuni kechki 19:00 da bo'ladigan onlayn taqdimotimizda berib o'tasiz. Hammaga qiziq deb o'ylayman. Bo'lmasa nima deysiz, kelishdikmi? Bo'ldi. Bo'lmasam kuzatuvchilar kuzatishda davom etinglar. 19 dekabr kuni kechki 20:00 da onlayn taqdimotimizda kutib qolamiz.